Assalomu alaykum, hurmatli uchastkalarimizga yelik proyektimizdan Dubayda davom etiramiz. Al Awir degan eng katta mashina bozoriga keldik. Tak, Gelandewagen 2015-yil. 90 ming probeg, 230 ming dirham bo'ldi. Bu degani o'zimizda deyata 60 ming dollar. Ya'ni hozir magazinni anaqa ishchisi bilan gaplashganda, yana o'zini boshlig'i bilan gaplashsa, skidka qilib beradi. Gelik juda ham zo'r ahvolda, AMG 63, 603 motor. Tak, vizual emasligini ko'rsataman. Yaxshi turibdi. Yaxshi turibdi. Tak. Mercedes, barba Mercedes, zor, juda ham zor. Hech qat urilmagan. Probega hammasi halol, Michelin diski balonda turibdi. Salon ichiga o'tamiz sizlar bilan birgalikda. Obshivkalarini ko'rasizlar. Juda ham zo'r состояниеda, hech qatlari povrijdeniyalar bo'lmagan. Sidenkalari ideal состояниеda. Orqa qismiga monitorlari ham bor podgalovniklarda. Bolalar bu mana eshik zuvini eshitasizlarmi? Bu o'zi zavodskoy gelik, hamma 2020-2021 yil geliklarda hammasi xuddi shunaqa zvuk bo'ladi. Chunki bu shu zvuk bilan popularni hisoblanadi. Tak. Salonning ichiga o'tamiz. Hamma biladi gelik ichi qanaqa bo'lishini. Oldi. Zat ko'ramiz. Boshdan zavod qildik. Bunaqa bu mashinani Dubayda uchib bo'lmaydi. Dubayda bundan ham zo'r mashinalar bor, shuning uchun tak bu bizani o'rtacha klass deb hisoblasalaringiz ham bo'ladi Dubayda. Lekin narxiga zo'r, bizda bilasizlar qimmat bunaqa mashinalar. Tak, eko rejimda turibdi, hozir gaz ozgina bosib ko'ramiz. Mashunga kelib, agar Dubayda kimdir bo'lsa, bemalol so'rasalaringiz, narxini ham kelishtirib berar ekan. Shubhalariga e'tibor beramiz. Sizlarni hozir azga zaynagan, kolodkalar almashtirish kerak, AMG kolodkalar bo'lish kerak ekan. Obzorimizdan davom etamiz.